6,5 sotik uyimiz, narxini 99 000. Gazi, suv, свет bor, podvali bor, beshta xonasi bor. Xullas, tayyor yashab tursa bo'ladi. Marg'ilonda, Amudaryodan so'raganlarga, o'rtada ko'chalarda, ja u 10-15 ko'cha emas. Xonalar holatini ko'ryapsizlar. Marg'ilonda, Amudaryodan so'raganlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Narxini kelishamiz. 99 000 qo'yyapmiz. 7 sotik yaqin, 6,5 sotikni atrofida. Uyni holati yaxshi, kirib yashab tursa bo'ladi. Xo'p, hozir bu tomonni olyapmiz. Narigi tomonda bitta mehmonxonamiz bor. Kelib ko'raverasizlar uni. Mana yerda podval bor. Podval, batpana, ayvonda ko'ryapsizlar. Bitta, yana bitta xonasi bor. Hamda xonadan keyin bitta oshxonamiz. Oshxonamiz ham fayzli, chiroyli, pokiza oshxona ekan. Ko'ryapsizlar holatini. Yashasa bo'laveradi. Hali qadimiy televizorlardan bor ekan bu yerda. Gap yo'q. Pastki raqamlar mana sanuzellari ko'ryapsizlar, sanuzellari ham tuzuk. Uyda yarmini sanuzel qilib yuborishgan ekan. Telefon qilsalaring, narxini 99 000 qo'yyapmiz. Kelishadigan xonasi bor. Amudaryodan, chiroyli Marg'ilondan so'raganlar jo'natamiz. Подписка, layk esdan chiqmasin.